Assalomu alaykum aziz birodarlar. Sizlardan iltimos, shu sog'lig'im uchun yordam beringlar. Qo'linglardan kelgancha birovdan so'rashni o'zi osonmas ekan. Shu bolalarimga qarab, uyli joyli bo'lishvoygacha bo'lsa ham yashab turay deb nochor shu o'g'lilarimni chaqirib majbur yordam so'rashga majbur bo'ldim. Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlarimiz, hurmatli hamshaharlarimiz. Inshaalloh Xudo xolasa mana bir oy ham qolmadi. Tez kunlardan ro'za, Ramazonlar kelyapti. Savobga chanqoqman. Rejab oyida savobga ishlayman degan akalarimiz, vatandoshlarimiz, Xudo xolasa men bilaman. Bizda shunday o'g'lonlar bor. Qayerda haqqoniy mana savob izlab yurganlar bor. Mana savobni egasi bu yoq ekan. Opamiz mana ko'ryapsizlar, mana apparatda yotib ekan. Yaqinda mana pullar to'plandi, mana jamg'arma qilib turib, doktor Islomga yotkazdik. Ammo kundan kunga og'irlashyapti. Opani jigari, siroz pechini bor ekan. Shunga qo'ldan kelgancha akalar toma ko'l bo'ldi. Kimda qo'ldan kelgancha, misol uchun 100 so'm, 200 so'm demaymiz. 10 so'mmi, 20 so'mmi, shunaqa qilib, misol uchun 10 so'mdan 5 ta jo'ra tashlab qo'ysang 50 so'm. Yo, hamma bir narsa bo'ladi. Inshaalloh ashi oxiratimizga zaxira bo'lsin, bir qasr bo'lsin jannatdan. Akalar qo'ldan kelganicha opa Xudo xolasa inshaalloh men ishonaman. Bizni o shahrimizda qo'lida bor, qayerda savob istab yurgan bolalar bor. Inshaalloh Xudo xolasa M-bankni yozib qo'yamiz, tagiga opisiyaga M-bankni aytib qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha tashishadi. Keyin nima bo'lyapti, opa, nima deyapti doktorlar? Doktor, badaningizda suv bo'lib ketgan dedi. Ancha suv chiqarishdi. Suv chiqarganda ham holim qurib qoldi. Gapirolmay, yurolmay qoldim suv chiqargan. Holda olib qo'yar ekan. Endi oldin serdecznie aslan bor edi. Har 6 oyda lecheniya olib turibdi. Hozir endi 2 oyda, 3 oyda lecheniya olib turishim kerak ekan. Ilaç hammasi pulga kelib taqalar ekan. Akalar, mana hozir qaranglar, qish kunida, hozir qish sovuq, yashab turgan uy ham ijara ekanda. Uyda ijarani egasi ham ijara pul bera olmaganda, uyda bo'shatyapti ekanda. Shunga qo'ldan kelgancha akalar, Xudo xolasa bilaman, ishonaman. Hoji aka, hoji ukalarimiz bor, hoji akalarimiz bor. Akalar, savobda haqiqatan mana ehsonni egasi. Haqqoniy egasi. Agarda yo'q, o'zimiz o'z qo'limiz bilan kelib berib ketamiz, o'rnatib sarg'asini qilib, telefon raqamlarini opisiyaga qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib kelib ko'rib ketinglar aka. Xudo xolasa ishonaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.